Agar sen birodar istiqomating, sog'lom aqiding, to'ating sababli qiyinchilik, mashaqqatga duch kelayotgan bo'lsang, demak, Parvardigoringni nazdida oxiratdagi martabangni yuksalishini narxini to'labsan. Xotirjam bo'l birodar, mashaqqatda qolib ketaman deb g'am qilma, Alloh beradi. Bil bo'lmasa keyingi bo'lmasa undan keyingi yil beradi, chunki Alloh taolo duo qilinglar, ijobat qilaman degan. Shuning uchun birodarlar, mana shu imtihonda turgan paytimizda sabr qilaylik. O'zimizni jannatda manzilatimizi yuqori qiladigan amaldan o'zimizni mahrum qilmaylik va bir-birimizga sabrda vasiyat qilaylik. Hammalar bilgan sura: "Val asr innal insana lafi husr." Asrga qasam, odam balosi borki ziyonda, faqat to'rtta sifat aytilanadi: iymon keltirgan, solih amal qilgan, bir-birini haqqa vasiyat qilgan va sabr qilgan. Chunki inson o'sha bir yil, yarim yil ishi yurishmay yurar, keyin ishi yurishib ketadi. Ana shu mashaqqatli kunlarda yetayotgan moddiy va ma'naviy aziyat Likey.